Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari, yaxshimisizlar, sog'liqlaringiz yaxshimi, omon yuribmisizlar, hormanglar ishlar bilan. Bugun xudo xohlasa sizlarga gipsoblok narxlari bilan tanishtirib o'taman. Razmerlari, telefon nomerlar, adreslar, narxlarni tanishtirib o'taman xudo xohlasa. Ko'rib boraverasiz videoni. Telefon nomerlar pastdagi nomerlar bo'ladi. Telegram, WhatsApp, Imo bor. Adresimiz shu Tufraqqal'a Дружба da bo'ladi. Keyin bugungi sanaga keladigan bo'lsak, bugun 6 sentyabr 2025 yil. Gipsoblok narxlari. Videoni ko'rib boraverasiz. Sifatini gap yo'q. Razmerlar точный, объём a gap yo'q ina. Объём bor. Chala desangiz, пожалуйста, topib beramiz. Bor xullas. Videoni ko'raring. Gipsoblok narxlari bo'ladi. Razmerlari, baholari va adreslarimiz. Uy quraman deb niyat etib bilganlar uchun gipsobloklarimiz tayyorlari bor ina. Adres aytib o'tamiz. Tufraqqal'a tumani Дружба da. Xorazm viloyati Tufraqqal'a Дружба da. Cem zavodi yanına gelip telefon urib beraverasiz pastdagi nomerlar. O'tamiz keladi. Damas zavodi yanına gelip Sobir uka neredesin geldik desiz qarsa chiqaman shu yerda. Telegram, WhatsApp, Imo bor shu nomerlarda. Gipsoblokimizga kelsak, razmerlari xudoga shukr точный razmer, diagonal, qani chiqqan, mushu chiqqan, nimkalovach emas. Sementlar ham solingan ajoyib bo'lib, gipslar ham ajoyib, qattiqlik ham zo'r. Bundan oldingi videolarimni ko'rgan bo'lsangiz, kuri bloklar bor edi, taqirdab yotgan. Ko'p blokim bor edi, shu yerda bo'ladi. Polni berib bo'shatdimdan tozadan toza partiyani urdim. Xudo xohlasa bular ham tez quriydi. Olaverasizlar. Razmerlarına kelsak, 30 20 60 razmer bo'ladi. Bahosina kelsak 14 ming доставка Дружба dan tutib Bag'at kommuna boring Bag'atadan доставка si bor. Uzoqroqqa desangiz kelishamiz. Uzoqroq deganing Xiva, Qo'shko'pir taraflara, Gullang taraflara kelishtirib yuborib beramiz xudo xohlasa. Razmerlarimiz shunday razmerda ina. Baholari 14 ming доставка. Yana bu yerda ina iloji boricha ustlaridan 2 qator, 3 qator olib yuborib berdik oqshom quriganlarni. Dimam 100% qurigan emas, 70-80% quri. 70-80% quri bloklarimiz. Объём bor ina, объём. Jalla desangiz yetkazib beramiz. Bu yerda hozir 6000 dona blokimiz bu 6000. 3 joyga yetadi, 3 joyga. Qarang, 3 joyga. Normalniy kichkina joyga 1500 blok ketadi. 1500. Bu shunda hisoblasangiz oydin joyi yetadi. Kattaroq bo'lsa 2000 dona ketadi bo'lsa, shunda 3 joyga ketadi. Bemalol murojaat etaverasizlar. Telefon nomerlarimiz pastda bo'ladi. Aytganim Telegram, Imo, WhatsApp ishida aloqaga chiqaverasizlar. Ana baholar 14 ming kelishtirib beramiz. Ko'proq объём bo'lsa, доставка miz aytgandek Bag'atadan, Bag'atdan aryaqasi bo'ladi bo'lsa, ustida kelishamiz xudo xohlasa. Razmerlar 20 30 60 gipsa blokimiz. Kolonna latok so'raganlarga zakasnoy quyib beramiz. Hozircha undan yo'q. Kolonna bor, kolonna bir 60 dona bor. Latokimiz yo'q lekin. Zakaz olsa chiqarib beramiz. Перегородка so'raganlarga перегородkalarimiz 9000 so'm доставка si 9000. Uning razmeri 30 12 60 bo'ladi. 9000 доставка. Undan ham bir 100 ga yaqin bor hozir. Zakaz bo'ladigan bo'lsa chiqarib beramiz undan ham. Adresimiz shu Tuproqqal'a, Drujba. Xazarasbdan kelish bu ham. Jemzavodda o'tib kelasiz. Dom ko'rinadigan toza dom. Banisi yo'lga ketiladi. Buzdana Revel texi orqasi bo'ladi. Kelaverasizlar xudo xohlasa. Sifatına javob. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.